Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bu video tarmoqli marketing bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar uchun 3-video va bu video mas'uliyat va vaqt haqida bo'ladi. Hammani ham o'ziga yarasha orzu istaklari va maqsadlari bo'ladi, lekin juda kam insonlargina o'zlarini xohish bu istaklari va maqsadlari sari intilishadi. Nima uchun shunday bo'ladi? Sabab bu mas'uliyat yetishmaydi va yetarlicha bu biznesga vaqt ajratishmaydi. Doimiy xaridorlar tizimi deb nomlangan bu biznes kelajagimizni biznesidir. Bu kalit planetamizning insonlari uchun vaqt eshigini ochadi. Bu biznesni go'zal va jalb qiluvchi tomoni shundaki, bu biznes hammaga boylik va boshqa maqsadlariga erishish yo'lida muvaffaqiyatga erishishda eng imkoniyat beradi. Savol tug'iladi unda, nima uchun bu biznesda hamma ham muvaffaqiyatga erishmaydi? Avvalgi ikkinchi videoda o'z orzu va maqsadlaringiz haqida qog'ozlarga yozib chiqqandingiz, daftar tutgandingiz. Endi faraz qiling, siz ularni yozish bilan osmonga ilib chiqdingiz va ularni har kuni boshingizni ko'tarsangiz ko'rib turibsiz. Endi ularga yetish uchun osmonga siz parvoz qilishingiz kerak. Buning uchun sizda qushlar kabi qanotingiz bo'lishi kerak. Bu qanotlarning yordamida osmonga ko'tarilib, o'z orzu maqsadlaringizga yetasiz. Bu biznesda birinchi qanotingiz bu sizning mas'uliyatingiz va vazifalaringiz. Va ikkinchi qanotingiz bu biznes uchun sarflanadigan vaqtingizdir. Qushlar yerdan ko'tarilganda juda ham qattiq qanotlarini qoqib, katta kuch sarflab, undan keyin tepaga chiqqandan keyin rohat farohat bilan uchib yurishadi. Qush qanchalik ko'p qanot qoqsa, shunchalik balandroqqa chiqadi. Samolyot ham yerdan ko'tarilganda juda ham katta qarshilikka, yer tortish kuchiga va shamol havoni qarshiligiga qarshi juda ham katta qarshilikka uchrab, juda ham katta kuch sarflaydi, energiya sarflaydi, yoqilg'i sarflaydi. Bu hammaga ma'lum va tepaga chiqib olgandan keyin unchalik energiya, kuch unchalik ketmaydi. Siz ham bu biznes bilan yangi tanishganingizda o'rganish uchun vaqt va kuch sarflaysiz va asta-sekin rivojlanib borasiz. Lekin shu kuch va g'ayratingizni, vaqtingizni ko'proq sarflasangiz boshida keyinchalik osonroq bo'ladi. Bir haftadan keyin yoki bir oydan keyin bu maqsadlaringizga albatta erisha olmaysiz. Har kuni astoydil ishlab, kelajakka ishonch bilan boqib, ijobiy fikrlar qilib borish kerak. Turli xil ilhom beruvchi suhbatlarga qatnashish kerak. Liderlaringizga sizga yordam berishini so'rashingiz kerak. Qat'iy va buyuk qaror qabul qilib, mas'uliyatingizni tan olib, burch va vazifalaringizni qog'ozga yozib chiqishingiz kerak. O'z kelajagingizni qurish uchun bu ishga jiddiy yondashishingiz haqida ont ichishingiz kerak bo'ladi. Bu ont hayotingizda eng qat'iy qasamyod bo'lsin. Bu biznesda katta muvaffaqiyatga erishishingiz uchun har kuni kamida 4 soat vaqt ajratishingiz kerak bo'ladi. Vaqt ajratmasangiz, o'zingiz ham, jamoangiz ham rivojlanmaydi. Agar biron bir restoran qurib qo'ysangizda, uni eshigini yopib qo'ysangiz, mijozlar va foyda qayerdan keladi? Shuning uchun har haftani boshida kelgusi hafta uchun ish rejasini tuzib qo'yish kerak va har bir ishga ketadigan vaqtni erinmasdan aniqlab yozib qo'yish kerak bo'ladi. Keyingi rejalashtirilgan ishlaringizni bajarib, bajarilmagan rejangizni boshqa keyingi haftaga ko'chirib yozib qo'yish kerak bo'ladi. Chunki bajarilmagan rejani foydasi yo'q. Haftaning oxirida bajarilishi kerak bo'lgan rejalarni har bittasini punkt ko'rib, chiqib analiz qilish kerak bo'ladi. Sizga kafolat beraman. Agarda 2-3 haftada astoydil va tirishqoqlik bilan ishlasangiz, bu ishni qanchalik oliyjanob va vafodor ekanligiga tushunib olasiz va siz orzu qilgan biznes aynan shu ekanligiga ishonch hosil qilasiz. Boshqacha qilib aytganda, agar jiddiy shaklda ishlamasangiz, bu ish uchun vaqtingizni sarflamasangiz, kuchingizni, energiyangizni sarflamasangiz, bu biznesda hech narsaga erisha olmaysiz. Lekin bu biznesda 2 yil mobaynida qiyinchiliklarga bardosh berib, vazifalaringizni astoydil bajarib borsangiz, hayotingizni qolgan qismida bemalol va baxtli yashaysiz. Sizni chap va o'ng tomoningizdagi ilk bor hamkorlaringiz sizni albatta kuzatib borishadi. Agar siz
o'z ishingiz uchun vaqt va g'ayratingizni sarflayotganingizni, mas'uliyatingizni bajarayotganlaringizni ko'rishsa, kuzatishsa, o'zlari ham bu biznesga sizdek jiddiy munosabatda bo'lishadi. Jamoangizdagi hamkorlaringizdan bir haftalik rejasini olasiz va nusxa olasiz va ulardan birgalikda xulosa chiqarib, ularning ishini boshqarishga sizda imkon bo'ladi va ular agarda bu ishlarini bajarmasa, rejalarini vaqtida qilmasa, ular bilan hech qachon bahslashmang. Chunki bu ularni o'zlari uchun kerak va bunaqa odamlar sekin-asta sizni qatoringizdan, hamkorlikdan sekin-asta o'zi ma'lum bo'lib, ilaydan o'tib chetga chiqib qolaveradi. Siz yangi hamkor olaverasiz va o'zingizga astoydil, o'ziga nima deydi, mas'uliyatli insonlarni, yangilikka intiluvchan, ko'zida chaqnoq va kelajakka intilib, orzu maqsadlari sayin intiladigan insonlarni atrofingizga yig'ishingiz kerak bo'ladi. Agar ularni prosta orzularini eslatib, vazifalarini, rejalarini eslatib qo'yasiz, shunda ham ular bajarmasa, ular bilan xayrlashishga to'g'ri keladi. Lekin bir xillari bularni iste'molchi bo'lib qolishlari ham mumkin. Chunki bu biznesda, masalan, Karakulub kompaniyasida bu mahsulotlarini iste'mol qilgandan keyin inson o'zini sog'lik salomatligini anchagina tiklaydi. Vaqti kelib iste'molchi bo'lib qolsa ham u o'zini ishi. Ba'zi shaxslar boshlanishida katta daromad olmaydi-da, buni ko'rgandan keyin oldingi kelajakdagi oladigan daromadiga ham ishonmaydi. Shuning uchun bu biznesni shu biznesga vaqtlarini ham ajratmaydi, kuchini ham ajratmaydi. Ularning aqidasi shunaqa. Daromad kelishni boshlasa va men bu biznesga albatta vaqtimni ham ajrataman, kuchimni ham sarflayman, keyin ishonaman deydi. Faqat o'sha paytda men bu biznes bilan shug'ullanishga boshlayman deydi. Nahotki shunday fikrlar bilan biznes olib borib mumkin yoki shunaqa fikrlash bilan muvaffaqiyatga erishish mumkin. Aksincha, dastlab vaqtingizni va kuchingizni sarflab, astoydil mehnat qilsangiz, g'ayratingiz tufayli mustahkam holda kelgan biznesingiz sizga albatta daromad keltirishni boshlaydi. Chunki bu tarmoqli marketing. Tarmoqli marketingda o'tgan darslarda aytganmiz, oddiy matematika 2 kere 2 4. Agar 3 tadan odam taklif qilsangiz, 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 va hokazo. Va shunday qilib vaqt kelgandan keyin bu hamkorlaringiz soni juda ham ko'payib ketadi. Lekin o'sha yuqorida aytilgan ishlarni sekin-asta aql bilan bajarish kerak bo'ladi. Shuning bilan bu 3-videoni yakunlayman. Keyingi 4-video ko'rishguncha xayr. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'ling.